Sultan Alp Arslonning sag'anasiga yashirilgan vasiyati ikki xaritaga bitilgan. Kun kelib Saljuqiylar davlati qulasa, ona do'lidagi qabilalardan biri yangi davlat bunyod etishlari uchun yashirgan narsasini olishlari lozim. Qoratoy afsonasi. Bu sir ustozimiz Ahmad Yassaviy davridan buyon ko'p asrlar mobaynida Qay qabilasida saqlanib keldi. Xarita soqchilari boqiy sir himoyachilari edilar va tuproqqa aylanishdi. Bizning sirimiz muqaddas bo'lib shu kunga qadar saqlanib keldi. Men Ahi Evramman. O'sha soqchilarning so'nggisiman. Sizga ushbu muqaddas sir hikoyasini so'zlab beraman. O'tgan yili ular Xorosondan chiqib bu yerga yetib kelishdi, sultonim. Noyening yurish qilganidan xabar topgach, ular yana yo'lga otlanib bizdan panoh so'rab kelishdi. Hunari borlarni Ahi Evranga topshirdik. Ayollar, bolalar va sag'irlarga alohida boshpana berdik. Ahi devoniyga yasagan qilching ma'qul keldi, o'g'lim. Ustozing san'ating va zakovatingga munosib baho berdi. Bugundan boshlab sen ham og'alarimiz safidasan. Joning va moling bilan hayvonot va nabotot olamini ko'z qorachig'ingdek asragaysan. Ularga muloyimlik ko'rsatasan. Pirimiz Ahmad Yassaviyning tariqatiga amal qilasan. Tinchlikda o'z ishini bajaruvchi hunarmand bo'lasan. Urushda esa mard jangchi. Konyaga qilichsoz ustalar kerak. Noyon Konyani istilo etmoqchi. Kuta olmaymiz. Bu davlatning eng mustahkam ustuni mana shu jasur jangchilardir, sultonim. Ijozat eting, biz ham zolimga qarshi turaylik. Ya Alloh! Ya Alloh! Bobo kelonim Alp Arslon bu yerga o'rnashganida ona doliga kelganlar 100 yildan ortiq vaqt mobaynida tinimsiz urushlarda qatnashishgan. Salibchilarni to'xtatishgan, ularda mana bunday o'tirib madrasalar qurib, bolalarni o'qitishga fursat bo'lmagan. Bu yerlarda yashash mashaqqat bo'lgan. Biz bilimlarimizni oshirmoqimiz darkor. Amringiz ne bo'lur, sultonim? Ilm o'rganamiz Isfahoni, ta'lim olamiz. Qoratoy, shunday madrasa qurginki, u ilm qasriga aylansin. U yerdan tabiblar va qozilar yetishib chiqsin. Bu orzuyimdir. Meni zaharlashdi. Endi chora yo'q. Davlatimizni senga topshiraman. Ofat kelganida nima qilishni bilasan, ammo bir narsani bilmaysan. Ularning ichida jangchimiz bor. Ayting, sultonim, u kim? Uni qanday taniyman, qanday topaman? Ular yetib kelishganida Ahi senga aytadi. Lekin ungacha esa sen aslo so'rama. U ham sukut saqlasin.
Qoratoy. O'lim soati yaqinlashdi. Robbim bilan uchrashgum. Sen esa o'g'ling bilan. Ashhadu Alloh ilaha illalloh. Olti yildan so'ng. Oz qoldi, Qoratoy. Sen ishonchni oqlading. Sen-chi, Ahi, o'zing ishonchni oqlay bildingmi? Urushdan avval senga o'g'lingni ko'rsataman. Noyon saroyida o'g'lingga saboq bergan Sergey ismli muallim bor, u o'g'lingni olib keladi. Nega bunday qildingiz? Ahi Ibran, sultonimiz G'iyosiddin amriga ko'ra seni hibsga olaman. Nima sababdan? U Kibeli ismli odam bilan aloqada ekan. Davlat xoiniga jazo muqarrar. Ahi Ibran hech qachon o'z davlatiga xiyonat qilmagan. Nima haqqingiz bor? Amir. Bizni yolg'iz qoldiring. Bir sirni saqlashing kerak. U o'g'lingga o'tmishni eslatadi. Unga sen kabi amirning o'g'li ekanini aytsak, u bizga ishlaydi. Biz izlayotgan insonning bo'ynida qush surati bor. Endi menga ruxsat ber. Meni chaqirdingizmi, Noyon? Bugun tunda xoinni tutdik. O, mening haramimdan. Endi sizga savol. O'g'illarim, urushdan avval g'animga yashirin xabar yollaganini nima qilardingiz? Balki, darhol qatl etardim. Oljayto. Jazosi o'limdir. Sen nima deysan, Qutay?
Qotil bo'lmoq oson, adolatli bo'lmoq dushvor. Qurilishni surish mumkin, ammo adolatni bir muddat ham kechiktirmaslik lozim. Bu mening fikrim. Adolat. Meta xon bo'lganida askarlarining sadoqatini sinamoqchi bo'ladi. O'sha kuni ovga chiqishadi. Askarlariga o qay tomonni mo'ljalga olsa, ular ham o'sha yerga paykonlarini burishini aytadi. Meta tekin kamon o'qini o'zining sevgan otiga burganida askarlaridan biri amrini bajarmaydi. Otga mo'ljallangan paykonni itoatsiz jangchiga qaratib otadi. Oradan vaqt o'tdi. Mete otasining davlatni boshqara olmayotganini ko'rdi. U tag'in ovga chiqadi va bu gal paykonni o'z otasiga o'qtaladi. Itoatkor askarlari ham o'z kamonlarini hukmdorga qarshi qaratishadi. Xoin! Sizning ustozingizdir. Hozirlan. Hukm chiqardingiz. Nishonga ol. Sizga o'rgatganimdek, hukmdorga itoatsizlikning jazosi o'limdir. Marhamat. O'ldirar. Men adolatman. Men qoziman. Men jazoman va men o'limman. Ilonning dumini kesdik. Boshini siz topishingiz kerak. Sultonimiz huzurida munosib hurmat ko'rsatasiz. Chodirga faqat 2 kishi kiradi. Qilichlarni shu yerda qoldiring. Qilichlarimiz faqatgina xotinlarimiz oldiga kirganda qoldiriladi. Ammo istasangiz sultoningiz huzuriga ham qilichsiz kiraveramiz. Otam noyon aytadi. Jang maydonida qon to'kishdan mani yo'q. Saljuq sultoni davlatimizning beklaridan biri bo'ladi. Har yili u bizga soliq to'laydi va xon buyruqlarini bajaradi. Bu ichimizdagi xufiyangizning kallasi. Bu kimning boshi bilmayman. Uni bekor qatl etibsiz. Sharqdan kelganlardan hadiksiramaymiz. Ammo siz qo'rqqaningizdan begunohlarning boshini ola boshlabsiz.
otangga borib ayt. Ertaga jang maydonida o'z qoningizga g'arq bo'lasiz. Qilichimiz ozodlik uchun jang qiladi. Sizga hech qachon bo'ysunmaymiz. Ikki xalq o'rtasida bir umumiylik bor. Bizning bayroqqa oyatlar bitilgan. Unga oy va qush surati tushirilgan. Siznikida esa yarim oy, quyosh va olov. Askarlarimiz qat'iy tartib qoidaga amal qilishadi. Shaxsan menga qiziq. Sizni odatingiz qanday? Odatlar bir bo'lsa, demak, sharqqa bo'ysunishingiz kerak. Ikkala davlat ham yagona maqsadga intilmoqda. Saljuq sultoni bizga bo'ysunmoqi darkor. Odatlar o'xshash, ammo g'oyalar boshqa, jangchi. Siz oltin va boylik uchun jang qilasiz, biz esa tamaddun uchun. Borib xoqoningga ayt, bizga mulkingiz ham, siz bilan yo'q bo'luvchi nomingiz ham muhim emas. Bizning davlat unga bo'ysunmaydi. Izlayotgan odamimizning bo'ynida qush surati bor. Ustozini o'ldirgan odatlarni hurmat qilmas. Qilich bilan jang qilamiz, so'z bilan emas. Ertaga jang maydoniga yolg'iz o'zim chiqaman. Sen esa eng yaxshi jangchini chiqarasan. Jangchilar qancha ekan? Bularning bir askariga bizning 3 ta jangchimiz to'g'ri keladi, sultonim. Vodiyga tushmagan ma'qul. Tepalikda qolish kerak, sultonim. Mudofa mustahkamligi uchun. Sultonim, keling ularni ham kuzataylik. Shundan kelib chiqib, eng yaxshi kamonchilarimizni ishga solamiz. Abdogan beyga qo'shilaman. Tepalikda turgan ma'qul. Bu qanday mudofa bo'ldi? Abdogan, bersangiz bas, o'sha zahoti hujumga o'tamiz. 20,000 askar vodiyga tushadi. Sen men bilan qolasan, sulol. Otangiz Keykubat shu yerda bo'lganida, u kamonchilarni tepaliklarga joylab, barcha mo'g'ul tatarlarni o'sha yerdan qirg'in barot keltirishini, keyin otliq lashkarlarni hujumga o'tishini buyurar edi. Otam o'lganiga 6 yil bo'ldi, Qoratoy. Sizning-chi, meni vazir sifatida bunga aqlim yetmaydimi? Siz buyuk qo'mondon Kamyarni qatl ettingiz. Begunoh axi Evranni zindonband ettingiz. Hozir ham sultonni nojo'ya ishga boshlasangiz, keyin davlatni tartibga keltira olishda qiynalamiz. Faqatgina yosh qo'mondonlarga quloq solaversak, qiyin ahvolda qolamiz. Sultonim, g'alabamizga ishonmasang, lashlushlaringni olib madrasaga qaytishing mumkin. Ilm-fan bilan shug'ullanaver. Yo, meni vazirlarimga so'zsiz itoat etib, men bilan safarga borasan. O'zing hal qil. Amringiz bosh ustiga. Jangda meni joyim yoningizda. Otam qayerda, Qoratoy? Nega muharaba avvalida u bu yerda yo'q? Sulton G'iyosiddin uni zindonga tashladi. Nima sababdan? Kel, o'tir. O'tir. O'tir, qizim. Ko'p yillar muqaddam bir ayolga ko'ngil qo'yib, unga uylandim. Keyin o'g'il ko'rdim. Axir amirlarga uylanib farzand ko'rish taqiqlangan-ku. Albatta taqiqlangan. Ammo yurakka buyruq bera olmaysan, qizim. Bu fosh bo'lganida esa o'g'limdan ayrildim. Uni olib ketishdi. O'limidan avval Sulton Alovuddin o'g'lim tirikligini aytdi. Sirni Ahi Evranga aytibdi.
Otang ko'p yillar avval o'sha saroyga bir darveshni kiritgan. O'g'limni unga topshirgan. Endi nima bo'ladi, Qoratoy? Biz nima qilamiz? Ertaga bizga qarshi chiquvchi jangchi o'lmasligi kerak. Hozir qon ichish vaqti keldi. Qani so'ylang sherlarim. Zafar quchgach, oliy maqom noyondan nima so'raysizlar? Menga hech nima kerak emas, noyin. Sizni bosh soqchingiz bo'lsam bas. Himoyangizda bardavom turish uchun. Qutay. Istagimni g'alabadan so'ng aytaman, noyon. Ammo ijozat bersangiz, birinchi jang qilmoqchiman. Menga mana bu ot kerak, noyon. Otni istasang, bugun g'alaba qozonib, uni g'animdan tortib olishing kerak. Bu nimasi? Ular g'alaba qozonib, otni qaytib olamiz deyishmoqchi. Qoratoy, eng yaxshi jangchini tanla. Qinalo! Tay. Raqibim bu qadar oson yengilganidan ranjidim. Agar ustozi to'g'ri tarbiya bergan bo'lsa, u ayolga qilich ko'tarmaydi. Thank you.
Ular chekirishyapti. G'alaba biz tomonda sherlarim. Bu tuzoq, dushman hiylasi. Dala jangchilarining odati nayrangi sultonim. Men baribir g'alaba qozonaman, qora toy. Hujumga! Hujumga! Seni o'ldirish menga mumkin emas. Lekin jangdan qochsang, sultonim emassan. Agar sen qochsang, lashkar sharmanda bo'ladi va mag'lubiyatga uchraydi. Tushir qilichingni. Amr etaman. Jang maydonidan qochishingiz mumkin, sultonim. Biroq Parvardigordan emas. Hamma yerni qaratdik. Quta yo'q, noyon. Zafarimizning qurbonligi bu. Bu endi yo'q. Davlatni senga topshiraman. Mo'g'ul tatarlar bosqinida qiyinchilik tug'ilsa, nima qilishni bilasan.
Endi o'zing aytchi, Yunus Emre. Tarixda bizni kim deb yozishadi? Saljuqlar Kasekdag jangida yutqizgan deyiladimi? Sen aytchi, edi bali. Sulton jang maydonidan qochgan deyiladi. Songur. Buyuk davlatni ushlab qola olmadilar deyiladi. Kasekdag jangidan so'ng davlatimiz parchalandi. U yerda tush ko'rdik. Uni o'ngidan kelishni istab safarga otlandik va yangi davlatni bunyod etdik. Siz shu tushga ishonasizmi? Inshaalloh. O holda meni diqqat bilan eshiting. Noyen Konyani bizdan tortib olmoqchi, ammo biz qarshi turamiz. Konya taslim bo'lmaydi. Madrasa qurilishini yakunlaymiz. Mo'g'ullar Konyaga uni tark etmaslik uchun kelganimizni anglashadi. Lashkar tarqadi, amir. Lashkar tarqadi, ammo Konyada uni himoya qiluvchilar bor. Lozim bo'lsa uyma-uy yurib jangchi yig'amiz, ammo Konyani mustahkam mudofaga hozirlaymiz. Seni jang maydonida o'ldirmadim. Qo'lingni tort. Bu senga tanishmi? Bizni o'ldirishni istasang, hozir o'ldir. Ammo bu muhrning siri senga qiziq bo'lsa, hozirlan. Mo'g'ullar qo'nalg'asi. Oğlum Olcayto, şu andan başlayıp ten sakçılarım komandanısın. Oğlum Barki, senge vada kılgen tulparın teşkarıda tülüptü. Zaferimizin baş memarı, Selçuklularının en ayyar veziri, İsfahani, bugünden başlayıp sen Konya emirisin. Seljuqiylar davlatini qo'l ostimda boshqarasan. Rohaniy Benet esa bosh maslahatching bo'ladi. Konyaning o'z sultoni bor. Xalq noyibga bo'ysunarmikin? Mo'g'ullar noyibi Konya sultonidan ustun ekanini isbotlay olsang, albatta bo'ysunishadi. Bu men uchun sharaf, lekin kimdan qo'rqasan? Amir Jaloliddin Qoratoydan. U ahi qardoshlarining ustozi. U bo'ri bo'ri bilan jang qilgandek kurash olib bormaydi, itdek kuzatadi, biroq bo'ridek ov qiladi. Qoratoy qilich bilan jang qilmaydi, balki yuragi bilan xoqon. U qarshi tursa, otashi Konyani qamrab oladi. Axir seni noyib qildik. Konyani biz uchun hozirla. İçimlik ve yegolikni qisqartir. Xalqdan qilichlarni yig'ib ol. Temirchilik ishlarini to'xtat. Madrasa qurilishiga ham chek qo'yasan. Qurilish toshlarini olib kelishmasin. Nazarimda tushunding. Qoratoyni biz kelishimizdan avval ruhan sindirishing lozim bo'ladi. Amringiz bosh ustiga. Qayoqqa ketyapmiz? O'tmishinga.
Bu yerga onang dafn etilgan. Bunisiga esa sen ko'milasan. Sen taqdir o'ldirgan bolasan. Bu seni qismating. Bu tamg'a esa ozodliging. Mana shu tamg'a bilan birga ulg'ayasan. Agar qismating xalqing qismati bilan to'qnash kelsa, shu yerlarga yana qaytasan. Chuqurga qo'y. Bizni davlat ko'p yillar muqaddam shu kunni bashorat qilib seni mo'g'ullar ichiga yuborgan. Bu yo'l Sulton Alp Arslon tomonidan belgilangan. Bu sir uzoq saqlandi. Qarorni Sulton Alovuddin qabul qildi. So'zlaringga tushunmadim. Oting nima? Qutay. Qutay. Boshqalardan farqing bor, Qutay. Ulardek vahshiy bo'la olmaysan, chunki sen saljuqiylar o'g'lonisan. Ustozing bilan seni shu kunga qadar saqlab keldik. Ya'ni ustozim sizni deb bo'ldimi? Ha? Yo'q. Ustozing davlatimiz uchun jon berdi. Biz ham mana shu sababdan jon bersak kerak. Mening davlatim bu noyonning davlatidir. Onam shu yerda o'lgan. Otamga nima bo'lganini esa bilmayman. Davlatingizga esa hech qanday aloqam yo'q. Mendan nima istaysiz? Sulton Alp Arslon sag'anasini ko'rsatuvchi xarita bor edi. Noyon Xorosonni zabt etganida o'sha xaritani ham olib ketgan. Xaritaning bir qismi bizda, Axi Evranda. Ikkinchi qismini esa Noyon Xorosonni egallaganida olgan. Sen uni topishing kerak. Demak, davlatingiz kelajagi menga bog'liq ekan-da. Xush kepsan, Albdogan Bey. Minnatdorman, Amir. Xush kepsan, Fatima singlim. Xush kepsan, vazir. Sultan G'iyosiddin chegaraga yetib boribdi. Xalq qattiq qo'rquvda. Noyon Qaysirini zabt etishga hozirlik ko'rmoqda. Qaysir egallansa, Konya ham fath bo'ladi. Ikkala shahardagi opa-singillarim jangga tayyor. Ammo Ahining zindonband etilgani bizga azob bermoqda. Bu ish cho'zilib ketdi, Amir. Xo'jayining begunoh ekanini hamma biladi, singlim Fatima. Sulton G'iyosiddin... U sultonmi, Qoratoy? U qo'rqoq jang maydonidan qochdi-ku. Fatima singlim. Sulton Alovuddinning orzusi bor edi. Yuragida yashirgan siri ham... Bugun u ro'yobga chiqdi. Oyoqqa turib olishimiz uchun bizga Axi Evran ham G'iyosiddin ham kerak. Albdogan Bey, zudlik bilan G'iyosiddinni olib kel.
odil vazir sifatida saroyni boshqar. Akining ishini esa o'z zimmamga olaman. Hoy, haloyiq! Eshitmadim demanglar! Saljuqiylar davlatida Mo'g'ul xonining yangi noibi tayinlandi. Vazir Isfahoniy hazratlari shu ondan boshlab Konyani Mo'g'ul noibi sifatida boshqaradi. Nima bo'ldi? Mo'g'ullar, Mo'g'ullar madrasani yoqishdi. Axir Konya jangchilari siz-ku. Nega turibsiz? Konya bizniki emas. Nega kim turibsiz? Bo'lsangizchi, madrasani qutqaring. Qoratoy. Shunday madrasa qurginki, ilm qasri bo'lsin. U yerdan davolovchi tabiblar, adolatni tiklovchi qozilar chiqsin. Bu orzuyimdir. Maqsadim parchalandi, Mavlono Jaloliddin. Butunlay. Dushmanimiz telba. U faqat o'ldirish va o'g'irlashni biladi, xolos. G'amga botma. Taslim bo'lma. Ular irodangni sindirish uchun atay shunday qilishdi. O'ylama. Sen qora toysan. Qiykabut amiri. Bu davlatni avvalo senga, so'ngra bizga ishonib topshirishgan. Sen qarshi tur. Biz ham ortingdan boraylik. Madrasaga o't qo'ysang ham, seni zulminga qarshi chiquvchilar soni kamaymas. O'sha kunda sen ojiz va yolg'iz notavon holda qolasan. Istasang madrasani yoq. Biroq bu senga yordam bera olmaydi. Chunki biz bormiz. Qara, qara kim keldi? Axir bu Qutayku. Qutay!
Assalomu alaykum ey ahi Evran. Salom bo'lsin sizga Ahmad Yassaviy shogirdlari. Dala jangchilarga Allohning rahmati bo'lsin, Korkutning mart avlodlariga. Va alaykum assalom amir. Amir Qoratoy bizni yo'qlabdi. Xush kelibsan. Xush ko'rdik, ahi. Ammo noxush xabar bilan keldik. Eshitdik. Qalbimizga jarohat yetkazishdi. Endi davlat yo'q, ahi. Endi yelkama yelka turib, davlatni qayta tiklovchi o'g'lonlarni tarbiyalaydigan palladamiz. Bizga nima xizmat, amir? Endi biz kurashamiz. Olov qarida qoldik, og'alarim. Bu yerda yonsak ham kurashda davom etamiz. Adolatni tiklash yo'lida jonni fido qilamiz. Qushlar tinch osmonda uchmoqligi uchun, osoyishta hayotni qaytarmoq uchun. Sen nima qilasan? Bizni izinsiz qanday chiqarasan? Izin beruvchi na sulton va na davlat qoldi. Navoiyning xadimi shu yerda bo'ladi. Millat uchun jon, davlat uchun boshni beramiz. Vatanga jonimiz fido bo'lsin. Yoqimli ishtaha. Sen nega yemayapsan, Songur? Necha marta qaytaray? Otam Songur Alp deb ism qo'ygan. Sen doim Songur deysan. Demak, otang ism berishda biroz shoshgan ekan. Alp ismiga munosib bo'lish kerak, Songur. Jang maydonida o'zini ko'rsatib. Bunga fursat bo'ladimi, Amir? Nega meni himoyaladingiz? Kofirlarga orqa o'girmadim. Meni jang maydoniga qo'ymadingiz-ku. Nega bu yerda o'tiribmiz? Ko'ni zabt etildi. Madrasamiz buzildi. Biz bo'lsa tinchgina ovqatlanyapmiz. Songur. Seningcha Ko'nidan faqat hunarmandlar, jangchilar esa Turkiston tog'laridan chiqadimi? Biroz sabrli bo'l. Madrasani nima qilamiz, Amir? Toshni tog'dan ola olmasak, uni boshqa joydan izlaymiz. Me'mor zindon band etilgan bo'lsa, madrasani o'zimiz quramiz. Istaganini qilsin, biz bardoshli bo'lamiz. Qutay, ruhingni kuzatib qolgan degan matalang qarshimda turibdi. Meni asir olgan saljuq askarlari tajribasiz ekan, qochdim. Ularni kimligini ayt, jangchilarini tinch tutishadi. Ularni o'zim o'ldirdim, Noyon. Qani, gapir. G'alabang uchun nima hadiya qilay? Meni mazur tuting, Noyon. Ilk bora istagimni sizga bayon etaman. Qanday istakni? Cho'ringiz Maralga uylanmoqchiman. Noyon, axir o'zingiz g'alabadan so'ng istagimizni bajo keltirishingizni aytgandingiz, to'g'rimi? Javobingiz qanday? So'zim qonundir. Ammo unutma, osmon va yer o'rtasidagi barcha narsalar menikidir. To'yni boshlang. Marali hozirlang. Qutay noyin bilmagan sirdan voqif. Qutay qaytdimi? Uni davlatimizni maxfiy jangchisi degan edingiz.
İki vazifamız bor kızım. Avval xaritani olish kerak. Biroq undan da muhimi Xitoy sirni fosh etmasligimiz. Xaritaga oid barcha ma'lumotlarni keltirasan. Qardoshlik uchun. Noyoni suyukli cho'risini so'rash katta jasorat. Uch narsaga jang qilish lozim borki. Vatan uchun, uy uchun va jonona uchun. Vatandan olisdamiz. Uyimiz ham yo'q. Jonona qolyapti. Menga yana biron nima ayt Qutay. Sadaqatingga ishonishim kerak. Alla qanday xarita bor emish Noyon. Ahi Evran ismli odam ham bor. Bir qismi unda, ikkinchisi sizda ekan. Men xaritamni sohildagi g'orga yashirganman. Uni topisholmaydi Qutay. Sizdan minnatdorman, hojim. Cho'ringiz edim, suyganimga berdingiz. To'g'ri aytding. Cho'rim eding. Ammo o'g'limdek suyganim Qutay. Mening mulkimga qo'l cho'zdi. Yer bilan osmon o'rtasidagi barcha narsalar hamisha
meniki bo'lar. Qardoshlik uchun. Qardoshlik uchun. Bar. Maral. Maral. Mening mulkimga ko'z olaytirsang, oqibatiga ham sabr qilishga majbursan. Ba'zi narsalarni anglagan ko'rinasan. Maralni yalang oyoq yetimga berib qo'yarmidim? Angladim. Hali anglamabsan. Ah!
Ushlang bu xoinni. Nima bo'ldi? Qutay, ushlang uni. Yuringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yur men bilan. Ularni o'z farzandimdek ko'z qorachig'im dasrayman. Maqsading o'ch olish. Diningizda o'ch olish mumkinmi? Tozalash mumkin. Muqaddas kitobimizni o'qisang, hammasini tushunasan. Vatan shoni turgan bo'lsa, intiqom olish mumkin. Sevganim bor edi. No yon izni bilan turmush qurmoqchi edik. To'y kechasida, ya'ni kecha tunda sevgilim o'ldi. No yon o'ldirdi. Uni maaf etish uchun hammasiga tayyorman. Qassos uchun ko'maklashsangiz, siz bilanman. O'ldirmoq oson, o'g'lim. Yashash esa mashaqqatdir. Buni ich. Bu nima? Og'riqni qoldiradi. Asabni tinchlantiradi. Ich. Ahi Evran, Konya'dagi qardoshlar og'asi. O'g'limiz Qutay Noyen zulmidan panoh tilab keldi, Ahi. Sen biroz dam ol. Biz shaharga tushamiz. Keyin birga boramiz. Sen taqdir o'ldirgan bolasan. Bu sening qismating. Tamg'a esa ozodliging bo'ladi. Bu ko'zning haqqi qanday bo'ladi bo'lki? Qutayning joni ota. Onda nega uni o'ldirmading? Sendan Qutayni boshini kutaman. Ammo undan avvalgi ishingiz Ahi Evrandan xaritani olish bo'ladi. Men uni o'zimniki bilan birlashtirib
ترکلرن تک توگو بلن قرب تشلیمن. وزیر عادل الب دوگانی اشتماکچی من اسرلرن زنداندن کیم خوی بیبارده؟ وزیر عادل جواب بیر. بو کیم نینیشه؟ Hukmdorimiz Isfahoniy bilan salomlashmaysizmi? Isfahoniy sultonning amiri va buyuk davlatimiz vaziridir. Uni mo'g'ullar noibi bo'lishini istamaymiz. Amirlar vakolatlarimiz va majburiyatlarimizni ko'rib chiqishsin. Sultan G'iyosiddin Isfahoniy. Biz ham vazir bo'lganmiz. Vazirlar o'z o'rnini bilishsa hukmdorning qonunlari ham o'z kuchida qoladi. Buni yaxshi bilasiz. U holda, bundan buyon qo'shinni ruhoniy suxlob izmiga topshiraman. Noyonning vakili, mening bosh maslahatchim va yordamchim, mendan so'ng davlat ishlari uning izmiga o'tadi. Noyon g'alabadan so'ng bu yerga kelib Konyani ham mahv etdim deb o'ylamasin. U yanglishadi, vazir. Davlat va sharqqa yurish haqida orzuni bas qiling, Qoratoy. Uyg'oning. Endi mo'g'ullar xizmatidasiz. Bu yer turklar yeri, ruhoniy. Bu yerga ketish uchun kelmadik. Biz Rumga qadar borish uchun hozirmiz. Noyen ham, papa ham buni unutmasin. Nega bugun kafan kiyding? Uni davolaysiz. Ruhlaringizni unga kiritasiz. Uni tiriltirasiz. Bu davlatning hojasi bor Qutay. Bu mo'g'ullarga tegishli emas. Bu vaqtinchalik davlat borligida axiy uning ishlari bilan shug'ullanadi. Davlat yo'q bo'lsa, demak, uni qurishadi. Ayollar birlashmasi ham bor. Ular opa singillarimiz. Ularni boshida Fatima singlimiz turadi. Bu tartib Orxon davridan qolgan. Va harita davlatni bunyod etayotgan qardoshlarimizni ko'rsatadi. So'nggi bor u menga Alaoddin Qayqubot tomonidan berilgan. Bu haritaning ikkinchisi ham bor. Mo'g'ullar Xorasonni zabt etishganda uni Noyon olgan. Sadriddin, meni o'quvchim, quloq sol Qutay. Bu davlat uch asosga qurilgan. Ulardan biri bu Sadriddin. Davlatimiz bu Qoratoy. Jangchilar, aka-uka, opa-singillarimiz. Ruhimiz esa bu Sadriddin. Davlatimiz faqat mana shu uch asos yordamida rivojlanishi mumkin. Noyon, xaritani yashirgan joyni men bilaman. Qayerda? U g'orda, uni soqchilar qo'riqlashadi.
İnşallah. Ahri Evran bu haritanı o'ziniki bilan birlashtirib, barini o'qib beradi. Kimsan? Ustoz Ahiga hurmatim cheksiz. Ustoz Ahiga hurmatim cheksiz. Yürü. Mana o'sha xarita. Uni faqat men o'qiy olaman. Bosqinchilar! Bosqinchilar! Ularni o'ldiring. Bitta qo'ymay qiring. Kutay! Kardeşim, zalimler bilen ağayını bulmayım ben! Olcayta! Artık onge rahim kılma! O hain! Biz hainini başına alamız. Nima uchun bizge xiyonat kıldın? Halol hayat, halol ölüm uchun. Hay, Kutay. Harita qayerda? Kutay, uning uchun shuncha odam jon berdi, men ham o'limdan qo'rqmayman. Kutay. Xarita qayerdaligini bilsang kerak. Yo'qsa ular o'lishadi. Taklifim bor. O'ljayto hayotiga ikkisining hayotini so'rayman. Og'ayni o'ldirasanmi? Endi esa senga boshqa taklifim bor. Xaritani keltir. Shunda ular omon qolishadi. Qutay bunday qila ko'rma. Qani bo'l. Yaxshi.
Oğlum. Bunday qilma. Ahi. Baribir uni faqat siz o'qiya olasiz. Og'asini o'ldirgan bilan o'yin o'yna olmayman, aki. Ushla. Barakalla. Aqling kiribdi. Yerga qo'y. Qilichingni ham. Olib keting. So'zingda tur, ablaq. Ontasiga qo'l ko'targanning gapimi bu? Kimda kim ortimdan borsa, o'ladi. Tuzukmisan? Afsusdaman. Meni og'alarim deb bilgan odamlar orasida yashaganimdan ming pushaymondaman. Ular o'z inisiga o'q uzishdi. Hozir bu haqda o'ylaydigan payt emas, O'ljayto. Bilasanmi qanday tush ko'rdim? Maral tirik emish. Qutay kim? Tinmay uni ismini takrorlading. U sevgilim. Orzuyim. Tushunyapsanmi? Ha, tushunyapman. Olug' Noyon, siz uchun bitta xush xabar, ikkita noxush xabar bor. Xoin Qutay inim O'ljatoyni o'ldirdi. Mana bu esa xush xabar. Axivron va xaritani oldik. Juda soz. Kallasini oling. Shoshmang Noyon. Xaritani faqat shu odam o'qiy olar ekan. Borka, bizni g'ordagi xaritamiz. Ahevran ertaga qatl etiladi.
خوش گلیبسیز قاراتوی. السلام علیکم. و علیکم السلام. خوش گردیک. خوش گلیبسیز. سیبس آرقالی کلدم قاراتوی. سرات ko'prigidan o'ta olmasligimni ham angladim. Davlat uchun so'nggi ishni qiling. Mana shu uch beyni lavozimga qo'ysangiz, yangi davlatning tug'ilishiga omil yaratasiz. Bahilar ularni qo'llovchi kishilarning yordamiga muhtoj. Ular buyuk davlat bunyod etish uchun o'zlarining yangi hukmdorini kutishmoqda. Ismini yozmabsan? Ismini faqat men va Ahi Evran biladi. Sharafingizni poyingizda qoldiraman. Istasangiz ko'taring. Istamasangiz yerda qoldiring. Bu o'lim uchun. O'lim. Bu esa yangi hayot. Qarorsizda. Bu yerda nima qilyapti? Mo'g'ullar zulmidan xalos bo'lgan yana bir mazlum. Borki uni o'ldirmoqchi bo'ldi. Senda bir gapim bor. Gapir. Otam va xaritani Borki olib keldi. Bilaman. Men berdim. Nega axir? Unga tegishmaydi. Ertaga qatl etishmoqchi. Turkon qizim. Yig'layapsanmi? Nega yig'lamay, Amir? Otamdan ayrilyapman axir. Yig'lashga haqqim bormi? Ahi Evranning otda qilich o'ynatuvchi qizi yig'lashi mumkinmi? Turkon yig'lashi mumkinmi? Turkon sevishi mumkinmi? Hatto sevib qolsa ham sevgilisini jarohatlashadi. Hatto u sevgan inson boshqa ayolning ruhini sevsa ham. Hatto o'sha ruh Turkon ko'z o'ngida gavdalansa ham Turkon yig'lashi mumkinmi? Ammo Qoratoy ham yig'lashi mumkinmi? Buyuk Amir yig'lashi mumkinmi? Shuncha yil o'tib farzandini topdi. Qutayga uni o'g'lim ekanini ayta olmadim. O'z o'g'lini bag'riga bosa olmagan Qoratoyni yig'lashga haqqi bormi? Qoratoy bu o'yinni qanday o'ynaydi? O'g'lini sog'ingani haqida kimga aytadi Turkon? Biz yig'lay olmaymiz, qizim. Sen Qutayga sevishingni ayta olmaysan. Men uning otasi ekanimni ayta olmayman.
Bizni Kaykubat va Saljuqiylar davlatiga bergan va'damiz bor. Biz sinmasligimiz kerak. Agar biz sinsak, xalq ham sinadi. Mana u, aki Evran. O'lchaydi. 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 Meni izlayapsanmi yo Xitoynimi? To'xtang. Siz aralashmang. Nima bo'ldi? Xitoy seni o'rniga yubordimi? Demak, tirik qopsan-da. Xoin. Xitoy! Qayerdasan? Chaq o'rtaga. Qani bol. Meni izlayapsanmi? A? O'lchaydi, axi Evranning qo'lini yech. Xitoy. Hayron qoldingizmi? Ah, Evran menga kerak. Aftidan senga ham kerak ko'rinadi. Halol o'yin qilmaysan, noyon. Ah, Evranni qo'yib yubor. Yo'qsa o'g'ling o'ladi. Keltiring. Menimcha savdomiz pishdi. Qutay, keragi yo'q. U seni ham meni ham o'ldiradi. Endesa. Boltani o'g'limni boydan ohista oldi. Qani bo'l. O'yin tugadi, Qutay. Oğlumni boynidan boltani ol dedim senga. Maral, xuduzi. Maral! Yo'q! Oğlum! Maral seni so'nggi nafasigacha sevdi. Uni yonida edim. Uni rafiqingligini bilib bu haqda aytolmadim. Nega? Bir o'q menga ham, unga ham yetadi. Sevgilingni men otdim. Amir yo axi qilayotgan ish menga qiziq emas. Menga o'rgatishganini qilyapman. Agar qalbim buyuk ishni qilishga xalaqit bersa, o'zimni shu paykon bilan o'ldiraman.
uni sen o'ldirmading. U allaqachon o'lgandi. Oğlum, endi taxt seniki. Men bu yerga senga davlatni qoldirish uchun keldim. Shu yerga o'rnashishni istagandim, oğlum. Ammo endi men seni jangchingman. Ha. Seni jangchingman. Oğlum, Qutayinin kallasini olib, saltanatingni himoya qilaman. Shu ondan boshlab senga ont ichaman, oğlum, seni samoga kuzatishdan avval Konyani zabt etaman. Noyan Konyaga hujum qilmoqchi. Uyma uy yuring. Ta'kidlaganimdek, Konya bugun taslim bo'lmaydi. Bu tunda madrasamiz yuksaladi. Ibodat uchun vaqt yo'q Sadriddin. Butun shahar oyoqqa turdi. Bugun barcha yuraklar yolg'iz bir maqsad uchun uradi. Ahmad Yassaviy nafasiyla. Ahmad Yassaviy nafasiyla. Otam Qo'rqut yuragiyla. Otam Qo'rqut yuragiyla. Siz hammangiz o'lasiz. Hammangiz. No!
O'sha qoratoy senmisan? Hozir emas. Jaloliddin men. Yuzimni ko'rishingni istadim. Bilasanmi, yuzingda nima bor? Hech qachon bo'ysunmaydigan qo'mondon g'ururi. Ammo men bu g'ururni parchalayman. O'z yurtingga qayt. Davlatimizni mahv etolmaysan. Ko'ngga taslim bo'lmaydi. Maqsadingga yetmaysan. Kimga ishonyapsan? Xalqimga. Hujum qilmaymizmi? Ilojimiz yo'q. Ko'rmayapsanmi? Butun shahar o'limga shay. Ahi. Barakalla. Yur men bilan. Maslakdoshimga aylanding Qutay. Senga bir sirni ochaman. Amir Qoratoy. Seni Kay qal'asiga yuboradi. Sulton G'iyosiddin muhri bosilgan maktubni eltasan. Bu xaritani ham. Bundan tashqari yana bir narsani bilishing kerak. Quloq sol. O'g'lim, biz ish uchun jonimizni beruvchilarmiz. Yusuf singari quduqqa sakrashimiz mumkin, Ismoil kabi qurbon bo'lishimiz. Amir Qoratoyni ayblama. Meni ham. Sen Konyada muqaddas oyda tug'ilgansan. Shuning uchun otang senga Qutay ismini qo'ygan. Nimalar deyapsiz? Otam kimligini bilasizmi? Hozir so'z berasan. Topshiriqni bajarmaguningcha otang senga hech nima demaydi. Sen ham unga bilishingni aytmaysan. Ahi. Otam kim? Otang Amir Jaloliddin Qoratoy. Amir. Qutay. Oğlum. Amir. İşte bana. Yo'lga chiqyapman. Oq fotiha bering.
Yo'ling ochiq bo'lsin, o'g'lim. Yo'ling ochiq bo'lsin. Amir Jaloliddin Qoratoy 1251-yilda Qoratoy madrasasini ochdi. Bu madrasaning o'quvchilari 600 yil hukm surgan imperiyaga asos solishdi. Qoratoy yashirgan xarita va muhr Tay qabilasidagi Ertug'rulga berildi.